Odil Ahmedov Navbahor klubiga yordam berishga tayyorligini aytdi. Azizjon G'aniyev qishda Angliya klubiga o'tishi mumkin. Shu va boshqa yangiliklar bilan siz Euroozb futbol kanalidasiz. Assalomu alaykum do'stlar. Kanalimizga obuna bo'ling. Videoga like bosing. Video so'ngida fikr va mulohazalaringizni kommentariyada qoldiring. Qani tayyor bo'lsangiz videoni boshlaylik. Namangan viloyati hokimi, viloyat futbol assotsiatsiyasi prezidenti Shavkatjon Abdurazoqov futbol bo'yicha O'zbekiston milliy terma jamoasi sardori Odil Ahmedovni qabul qildi. Bu haqda viloyat hokimligi matbuot xizmati xabar berdi. Muloqot avvalida viloyat rahbari Odil Ahmedovga otasi Olimjon Ahmedovning bevaqt vafoti munosabati bilan yana bir bor hamdardlik bildirdi. Suhbat davomida Namanganda futbol xususan bolalar futbolini yanada rivojlantirish yuzasidan fikr almashildi. Navbahor futbol klubining yangi strategiyasi muhokama qilindi. Asosiy e'tibor mahoratli yoshlarga qaratiladi. Biz namanganlik iqtidorli yosh futbolchilarni qo'llab-quvvatlaymiz. Investitsiyasini mahalliy futbolchilarni yetishtirib chiqarish uchun ishlatamiz, dedi viloyat hokimi. Odil Ahmedov muloqot chog'ida Namanganda futbol rivoji Navbahor jamoasining yetakchi mavqeyiga qaytishi uchun bor kuch g'ayratini va tajribasini sarflashga tayyor ekanligini bildirib o'tdi. Norasmiy ma'lumotlarga qaraganda, hamyurtimiz Azizjon G'aniyevga Angliya Championship vakili hisoblangan Millwall klubidan qiziqish bo'lmoqda. Balki tez orada Azizjon G'aniyevni Angliyada ko'ramiz. Millwall klubi Azizjon G'aniyev qishki transferlar oynasida sotib olishga harakat qiladi. G'aniyevning ehtimoliy transfer narxi 4 yoki 5 million yevro atrofida tashkil qiladi. Videoyimiz so'ngida Janubiy Koreyaning Seongnam klubida to'p surayotgan hamyurtimiz Jamshid Iskandarovning UPA UFA matbuot xizmatiga bergan intervyusini taqdim etamiz. Marhamat, tomosha qiling. Kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Videoni like bilan baholab o'ting. Fikr va mulohazalaringizni kommentariyada qoldiring. Kelgusi videolarda uchrashguncha xayr, sog' omon bo'ling. O'tgan safargi Zborga kela olmagan sababi o'sha klubimizda o'yinlar bor edi. Lekin mana COVID-19 tufayli Koreyada masalan chiqib ketsangiz, qaytib kelib 14 kun karantinda o'tirishingizga to'g'ri kelardi. O'shaning uchun ruxsat berishmadi. Bundan odam ranjiydi, xato bo'ladi, baribir. Milliy termaga jamoaga kelish bu har doim yoqimli. Har bir futbolchi uchun. Boshida ranjidim, endi klubim qo'yib olmagandan keyin shu o'yinlarga tayyorlanib. Hozirgi kunda shu bizda chempionat yakunlandi. Oxirgi o'yinimiz shu 31-da bo'ldi. Yaxshi, Xudoga shukr, o'yinni yaxshi o'tkazib olib, juda ham xursandman o'z yurtimizga qaytib kelib, milliy terma jamoaga kelganimdan. Yaxshi, endi sekin-sekin mana ozgina vaqtimiz bor. Trenirovka qilib, mashg'ulot qilib, sport formamizni yanada tiklab olishga harakat qilamiz. Koreyaga keladigan bo'lsak, yaxshi. Juda ham zo'r. Nima dedi? Shu boshida baribir qanaqadir qiyinchiliklar bo'ladi. Shu 1-2 oyda sekin ko'nikib ketdik. Hamma nima dedi? Rukovosta yaxshi qabul qildi, jamoa yaxshi qabul qildi, hamma bilan chiqishib ketdim. Hozirgi kunda aytolayman, zo'r deb. Hamma sharoitlar bor, yaxshi. Xudo xolasa, nima deydi, shu milliy terma jamoamiz bilan birdamlikda yaxshi sport formasida yaxshi chiroyli o'yinlarni ko'rsatib, g'alaba qozonamiz degan umiddaman. Bu har bir o'yin qiyin bo'ladi. Biz ham shu harakat qilamiz. Chiroyli o'yin ko'rsatib, har doim har bir o'yinda g'alaba qozonishga. Hozir masalan klubimizda dam milliy terma jamoaga ruxsat berishdi. Menga shu milliy terma jamoadan kelgan sekin o'yinlarni o'tkazib olib, shu O'zbekistonda bo'laman.